18-fevralmi yoki 19-fevralmi? Keling, men sizga O'zbekiston musulmonlar idorasining aynan bugun chiqqan fatvosini sizga o'qib beraman. Tayyormisiz? Unda boshladik. 2026-yil Ramazon oyining 1-kuni 19-fevral deb belgilandi. Diqqat qilamiz, bu ma'lumot bir oy oldingi yoki 10 kun oldingi emas, aynan bugun chiqqan ma'lumot hisoblanadi. 2026-yil 17-fevral kuni O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo markazi ulamolari Ramazon oyi hilolini ko'rmaganini ma'lum qildi. Shuningdek, diqqat qilamiz, qaranglar. O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Astronomiya instituti taqdim etgan ma'lumotlari ham 18-fevral Ramazon oyining 1-kuni emasligini tasdiqladi. Ya'niki Ramazon oyining 1-kuni 19-fevral deb tasdiqlandi. Diqqat qilamiz, bu ma'lumot O'zbekiston musulmonlar idorasining fatvo markazidan olindi. Barcha ijtimoiy tarmoqlarda hozir yuklandi hamda O'zbekiston musulmonlar idorasini Telegram kanalida fatvo kanalini ko'rsangiz ham ushbu ma'lumot bugun chiqdi. 2026-yil 17-fevral kuni chiqdi. Demak, rasman Ramazon oyining 1-kuni 19-fevral kuni deb belgilandi. Aynan O'zbekistonda Ramazon oyining 1-kuni 19-fevral emas, boshqa davlatlarda ham 19-fevral kuni deb tasdiqlandi. Mana ekranda ko'rsangiz, juda ham ko'plab mamlakatlar turibdi. Ularda ham Ramazon oyining 1-kuni aynan 19-fevral kuniga to'g'ri kelmoqda. Masalan, Misr Arab Respublikasi, Iordaniya, Suriya, Liviya, Iroq, Eron, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va bu yerda bir nechtasini keltirib o'tdik. Juda ham ko'plab mamlakatlarda, davlatlarda Ramazon oyining 1-kuni 19-fevral kuni deb rasman tasdiqlandi. O'zbekistonda ham Xudo xohlasa 19-fevral kuni Ramazon oyining 1-kuni bo'ladi. Videoni ko'proq insonlarga yetib borish uchun like knopkasini bosib qo'yishni unutmang. Kirib kelayotgan Ramazon oyingiz muborak bo'lsin.